Uy hayvonlarining ichida eng mashhuri it bilan mushuk. Bizni shevada mishiq bo'ladi. Lekin men itni tanlayman. It mehnat qiladi. Cho'ponlarni oldida ishlaydi, uy qo'riqlaydi, kimdir o'g'irlikka tushsa hurib bo'lsa ham turgizadi, to'g'ri tishlaydi, lekin siz emas. Mushukchi. Mushukni 2 hafta yaxshi boqib qo'yingda. "Va sichqonlarni ovlamaysanmi siz? It ko'rinyapman ko'zingga", deydi. It xafa ham bo'lmaydi, suvay berasiz o'zi haliginga. Uyda qolgan ovqatlarni, bir narsalarni berasiz. Xafa ham bo'lmaydi. Ko'ppay desangiz ham xafa bo'lmaydi. Mishiq, mishiqchi arzimagan narsaga derazaga chiqib sakraveradi. Uy tarafga emas, ko'cha tarafga sakraydi sakraganda ham. 9 ta jonim bor-u deb. Mana it haqida Hatiko deb kino olingan. Mishiq haqida olinganmi shunaqa kino? Etik kiygan mishiq olingan, mishiqlarni o'zi ishonmaydi unga. Va oyga odamlardan oldin etik kiygan mishiq uchganmi? Yo'q. It uchgan. Tom ham doim Jerryga kun bermaydi. Tushunyapsizlarmi? Mishiq unaqa, mana bo'rini itsimonlarga kiradi deydi, to'g'rimi? Lekin qaysi kalla bilan sherni mushuksimonlarga kirgizib qo'ygansizlar? Mushuk shersimonlarga kira olmaydi. Kim ularni nomini ko'tarib yuborgan?